Maşayihlerden bittelerini yaş şagirdleri varken, ustaz uşa şagirdke alahıda itibar verip hürmet kırarken. Başka kişiler, hususen ustazın şerikleri, bunga qaçları kelerken. Biz ahir maşayihlerimiz, bizi aldığımızda bu balacanı münce hürmet kırasız. Degen, itirazlar geçe, gap barıp yeterekken. Şunda ustaz bir günü o şu itirazçılarga ham haligi balaga ham qo'liga bittadan kuş, bittadan pichoq beribdilar da sizlardan iltimos her kişi o'zi alohida borib hiç kim ko'rmaydigan yerda şu kuşni soyup tozalab kesin keyin oturup mana shu pishirib yeb bir suhbat qilamiz. Sizlarni tortishuv masalalarini yechamiz. Hamma har qayoqqa tarqab ketibdi. Ma'lum bir muddat o'tibdi. Undan keyin hamma kelib yana ustozning huzurida yig'ilibdi. Nima bo'ldi? Mana so'ydik, olib keldik, mana buniki, mana buniki. Desa haligi bola tirik qushni ko'rsatdi. Ha? Nimaga so'ymading? Ha, o'zingiz birov ko'rmaydigan joyda so'ydi dedingiz-ku. Ha, dedim, mana bular so'yib kelibdi. Sen nimaga so'ymading? Alloh ko'rmaydigan joyni topolmadim-da, shuning uchun so'ymadim dedi. Shunda hech gapsiz haligi odamlar bo'ldi. Bu bolaning hurmatini qilavering deyishgan ekan. Ya'ni o'zlarining nuqsonini sezgan. O'sha kichik bolani Alloh muroqaba qilib turish hissini o'zlarida yo'q ekanliklarini tan olishgan. Demak, muroqaba mana shu shaklda bo'lishi kerak. Ravilar hadis ilmini ustozlari rivoyat qiladilar. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Makka-i Mukarramaga tomon Madinadan safarga chiqqan ekanlar. Shaharga yaqinlashib qolganda nihoyatda qattiq qorong'i bir joyda qolishgan ekan. Bir vaqtida shitir-shitir ovozlar eshitilib qopti. Qarasa bir cho'pon ko'p qo'ylarni haydab kelyapti. O'zining boqib yurgan qo'ylarini haydab kelayotgan ekan. So'rashibdi. Keyin Hazrat Umar aytibdiki, qo'ylaringdan bittasini bizga sot. Debdilar. Haligi cho'pon man qulman debdi. Man qulman degani qo'y meniki emas, xo'jayinimniki, man boqib yuribman. Mani haqqim yo'q qo'y sotishga. Hazrati Umar aytdilarki, sinash uchun nima der ekan deb. Xo'jayiningga bo'ri yeb ketdi deb qo'yasan debdilar. Haqiqatan qorong'i, hech kim yo'q. Bittasini sotib pulni kissasiga solsa-yu, ertaga xo'jayinga bitta qo'yini bo'ri olib qochdi kechasi desa, kim uni izlab topadi? Lekin haligi qul Hazrati Umar xo'jayiningga bo'ri yeb ketdi deb qo'yarsan deyishi bilan Alloh qayerda dedi. Ayni Alloh dedi. Shunda Hazrati Umar jim qoldilar. Tan berdilar haliginga. U qo'yini haydab ketdi. Ravi aytadiki, ertasiga Hazrati Umar turib namoz o'qigandan keyin birinchi qilgan ishlari o'sha qulni topish bo'ldi dedi. Izlab topdilarda egasiga aytdi, "Necha pul so'raysan, men shuni hozir sotib olib ozod qilaman" dedi. U aytganini berib, qulni ozod qildilar. Keyin qulga aytdi, "Ey bola, sen dedi, bir og'iz gaping uchun bu dunyoda ozod bo'lding. Alloh xohlasa shu gaping uchun u dunyoda ham ozod bo'lasan" dedi. Allohning muroqabasini sezish ana shu darajada. Qorong'i kechaning ichida bepoyon cho'lning o'rtasida hech kim ko'rmaydigan joyda bir qora qul haligacha nomini birov bilmaydi. Otasi kim, onasi kim bilmaydi, xo'jayini kim bilmaydi, lekin tarixga kirdi. Bu dunyoda bir og'iz muroqaba so'zi aynalloh degani uchun ozod bo'ldi. Va Hazrati Umarning bashoratiki oxiratda ham ajab emaski do'zaxdan ozod bo'lsa. Sahl ibn Abdulloh degan buyuk zot o'tganlar. U kishi aytadilarki, "Mani tog'am juda ko'p ibodat qilardilar. Chamasi 3 yoshlik bola edim. Kechasi tog'amning ibodati paytida uyg'onib ketib tomosha qilardim ibodatini. Mani bu holimni ko'rdida, tog'am oldimga kelib, sahl qalaysan dedi. Ha, yaxshiman. Shu kechalari uyg'onyapsan-a? Har uyg'onganingda 3 marta Alloh
men bilan, Alloh meni ko'rib turibdi, Alloh meni bilib turibdi deb qo'ygan. 3 marta aytgan, xo'pmi? Ha, xo'p. Bir necha kun shuni aytdim deydi. Keyin tog'am kelib yana sinab ko'rdilar. Keyin aytdiki deydi, mana shu narsani halovatini o'zim men kichkina bo'lsam ham sezdim. Ma'lum bir muddatga yetganda tog'am aytdi, sal, ha, Alloh sen bilan, ha, Alloh seni ko'rib turibdi, ha, Alloh seni bilib turibdi, ha, endi shu sen bilan bo'lgan Alloh, seni ko'rib turgan Alloh, seni bilib turgan Allohga gunoh qilishing joizmi dedi. Yo'q, dedim, bo'lmasa gunoh qilma. Ana shunday o'stim dedi. 6 yoshimdan Qur'onni yodladim. Undan keyin boshqa ibodatlarni qildim. Mana bugunga kelib, kimsan Sahl ibn Abdulloh degan bo'ldim dedi. Ya'ni bolalarda ham mana shu tuyg'uni, Allohning kuzatib turishini, ziyratlik bilan bandasini har tarafdan demak tekshirib turishini his qilish tuyg'usi, muroqaba har bir bandada bo'lishi kerak. Shunda nafsi pok bo'ladi, ruhi baquvvat bo'ladi, axloqi sayqalarakan bo'ladi. Bu boradagi maqomlardan yana biri muhasaba. Muhasaba degani hisoblashish degani. Hisoblashish. Demak, Alloh subhanahu va taolo hisoblovchi. Ko'pgina Qur'onni oyatlarida, kana Allohu hasiba va boshqa-boshqa bandani hamma amallarini, hattoki ko'zga ko'rinmas zarracha bo'lgan yaxshilik-u yomonligini Alloh taolo hisob kitob qiladi. Lekin banda ana shu qiyomat kunining hisobidan oldin bu dunyoda o'zini o'zi hisob kitob qilib yurishi kerak. Alloh taolo Qur'onda faltanzur nafsum ma qaddamat lighadin dedi. Har bir nafsi nazar solsin, ertangi kunga nimani tayyorlab qo'ydi? Ertangi kun qiyomat kuni. Qiyomat kuniga nima tayyorladi? Qancha namoz o'qidi? Qancha roza tutdi? Qancha zakot berdi? Necha marta haj qildi? Qancha yaxshilik amallarini qildi-yu, qancha yomonliklarni, betavfiqliklarni tark qildi? O'zi bir nazar solib qo'ysin. Chunki ertaga baribir hisob kitob bo'ladi. Ertaga baribir hisob kitob bo'ladi. Ana shu muhasaba har bir shaxs o'zini o'zi, o'zini nafsini o'zi kunda hisob kitob qilib borishi kerak. Bu juda ulug' maqom, nihoyatda foydali bir maqom hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytardilarki, ey Allohning bandalari, Allohga tavba qilinglar. Men har kuni 100 marta tavba qilaman. Allohning payg'ambari, Qur'onni qabul qilib olayotgan zot, Alloh Qur'onda avvalgi va oxirgi gunohlarini kechib qo'ygan zot har kuni 100 marta tavba qilar ekan. Nima uchun? Nafsni muhosabasi uchun. Demak, biz alal aqal 100 marta qilishimiz kerak. Bo'lmasa ko'proq tavba qilishimiz kerak. Ko'proq hisob kitob qilib, nima bo'lyapti, qayerga ketyapti, mana shuni hammasini, chorasini ko'rib turishimiz kerak.